qancha-qancha musofir yurtlarda jondan aziz jigarlarimiz yuribdi. Ularni Alloh o'z panohida asrasin. Musofir yurt qiyindir aka jonim. Uxlaganda ustingizni yopib yoting. Mehnati bir uyumdir aka jonim. Zahmatini chidab endi ortga oting. Kelishingiz intiq bo'lib otam kutar. Har daqiqa darvozaga mo'ralaydi. Ko'z yoshlariga to'lib sizni onam kutar. Asta turib vokzal tomon yo'rg'alaydi. Qo'llaringiz qadoq bilan to'lgandir. Ko'ylagingiz dazmolini kim qilyapti? Tugmalari uzilib ham bo'lgandir. Tezroq qayting, o'rningiz zab bilinyapti. Non yopsalar qo'shib somsa yopar onam, deydi. Akang kelib qolsa qani bugun? Duo bilan tun kech qilib yotar otam. Sog'-salomat qaytgin ukam, shuning uchun. Yog'larni eshitganman, sovuq emish. Onam tikkan nimchasini kiyib yuring. Och yurmanglar, ayamasdan oling yemish. Bezoriga qo'shilmasdan xushyor turing. Telefonda gaplashganda xo'rsinmanglar. Sizdan keyin xavotirga tushar otam. Sog'inmapti deb o'ylabam o'ksinmanglar. Yig'lar onam devon qiynalyapti bolam. Taskin berib deyman ona. Akalar, chet ellarda imoratin quryaptilar. Ukam o'sha mamlakatni yana yarim odamini uyli joyli qilyaptilar. Ular debdi, o'zbeklar zo'r usta o'tgan. Qurgan uyi 1000 yilda ham nuramaydi. Bobolari duolarin qilib ketgan. Poy devorni yaxshi quyar, qulamaydi. Shu gap bilan o'zimni ham ovutaman. To'g'risi ham, uyqurasiz siz bemalol. Bu yil sizni kelishingiz zor kutaman. Biznikilar pul topadi shunday halol.